Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha posadkamiz boshlandi akukalar. Mana Toshkent shahridan Moskvaga qarab ketyapmiz. Akukalar, Qo'yliqdamiz. Pitak metro Toshkent Moskva. Avtobusimiz juda ham go'zal, juda ham ideal talabga javob beradigan avtobus akukalar. Mana ekranda ko'rinib turgan nomlarga bemalol murojaat qilaverasizlar akukalar. O'zbekiston nomrimizni ham qo'yamiz, Rossiyskiy nomrimizni ham qo'yamiz akukalar mana. Avtobus ichlarini ko'rsataman akukalar mana. Bemalol murojaat qilishlar mumkin. Qochib turasiz yoki avtobusimiz mana. Jal konditsionerlari bor. Zaryadka qo'yadigan joylari ham bor mana akukalar. Akalarımız bana geldi. İnşallah pasatkamız boşlandı. Atrafı yapacağız akukalar bana. Toshkent Moskva abratkası Moskva'dan Toshkent Qo'yliqqa çekiler akukalar. Bey mola. Avtobus kalay akala yakşı mı? Zor yakşı zor. Kattan ket osla? Qo'yliq. Qo'yliqdan Moskva geçe. Uzbekistan nomerda avtobusa? Uzbekistan nomerda. Akukalar bana. Talabga cevap verirken avtobus gilamları geçe bor. Bey mola murojaat qilishlar mümkün bana. Televizorlari ham ishlaydi, hojatxonalari bor. Konditsionerlar ishlayaptimi amaki? Yaxshimi? Mashalloh.